Assalamu alaikum muhtaram xalq tababati muxlislari. Ma'lum ki sizga bugungi kunda xalq tababatiga ixlos kun sayin ortib bormoqda. Sababi kimyoviy dorilar bilan davolaganda kimyoviy preparatlar odam organizmiga tushgandan keyin u albatta parchalanadi. Parchalanish natijasida hosil bo'ladigan qo'shimcha mahsulotlar ichki a'zolarni davolash bilan birga zararli ta'sir ham ko'rsatishi barchaga ma'lum. Shuning uchun xalq tababati usullari bilan davolanish zararsizligi bilan odam organizmini immunitetini oshirishligi bilan qo'shimcha zararli ta'siri yo'q. Bilan afzal hisoblanadi. Mana shuning uchun xalq tababati usullari bilan turli yo'llardan foydalaniladi. Shulardan biri asalari yordamida, asalari bilan chaqtirish orqali davolash ham amalga oshiriladi. Bugungi mehmonimiz Andijon shahrida faoliyat olib borayotgan Ilhomjon Isaqov bo'ladilar. Ilhomjon asalari chilik bilan shug'ullanish bilan birga shu asalarini chaqtirish orqali turli tuman kasalliklarni davolash bilan shug'ullanadi. Ilhomjon O'zbekiston tabobat akademiyasi rasmiy ro'yxatga olingan tabib, bugungi kunda o'zini olib borayotgan ishlari haqida qisqacha gapirib beradi. Ilhomjon, mana siz asalari bilan chaqtirish orqali qanday kasalliklarni davolaysiz va buni afzallik tomonlari nimalardan iborat? Shular to'g'risida qisqacha bir gapirib bersangiz. Marhamat. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugungi ko'rsatuvimizda mana asalari zahri bilan davolash deb aytib o'tildi. Bu asalarini tabiatda bu Allohning bergan mo'jizasi bu. Buni juda ko'pchilik insonlar faqat bu asal tashib insonlarga bir asal yetkazib beradi deb hisoblashi mumkin. Bundan tashqari buni mahsulotlaridan asalari suti, propolis va gulchanglari bor. Bular iste'mol uchun. Asalarini zahri esa juda ko'p kasalliklarga shifo. Sababi asalarni zahrida melitin moddasi bor. Melitin moddasi har qanday kasalliklarni yengguvchi xususiyatga egadir. Bu og'riq qoldiruvchi va asab sistemalarini tinchlantiruvchi, bosh og'rig'i, oyoq og'rig'i, bel og'rig'i, bundan tashqari hattoki saraton kasalliklariga ham juda katta ijobiy foyda beradigan asalarni zahrida melitin moddasi foyda beradi. Qon tomirlarini kengayishi, yurak faoliyatlarini yaxshi ishlanishida ham juda katta foyda beradi. Endi bu narsani chaqtirishda juda e'tibor bilan qaralish kerakki, inson salomatligi birinchi o'rinda turadi. Insonni dunyo bo'yicha 22% insonda allergiya ya chalingan kasalliklar juda 22% ni tashkil qiladi. Shuning uchun shifokor nazoratida chaqtiriladigan bemorlar bor. Shunday allergiyasi bo'lmasa, davlenalarini, qon bosimlarini o'chkagan holatda muolaja qilinishi mumkin bo'lgan bemorlar bo'ladi. Shuning uchun bu kasallikdan umuman qo'rqish kerak emas. Endi Ilhomjon, mana o'zingiz aytyapsiz 22%. Demak, bu degan so'z taxminan 4ta odamdan bittasida yoki 5ta odamdan bittasida allergiya bor. Bu asalarini zahriga nisbatan allergiya. Shuna demoqchisiz-da? Demak, asalari chaqsa, u odamda nafas qisishi, havo yetmasligi, zudlik bilan unga meditsina yordami ko'rsatishi zarur bo'lib qoladi. Albatta. Demak, bu asalariga nisbatan sezgirligi oshiq bo'lgan odamlar hisoblanadi. Demak, sizlar asalari bilan chaqtirishda avval qanday analizlar mana shuni allergiyasi bormi yoki yo'qligini? Ha, bor yo'qligini kelgan kunida u yoqda bosimlarini o'chkaymiz, o'zidan suhbat olib boramizda bir dona u yoqqa tajriba uchun bir dona asalarini chaqtirib ko'ramiz. Bu 5 daqiqadan 10 daqiqagacha o'zini holatini tanada nima holat bo'layotganini aniqlab beradi.
şu tartibga qarab turib bir dona bir donadan qo'shib boriladi. Muolaja davomida bu narsa yo'qolib ketadi kerak bo'lsa. Sababi melitin moddasi tanadagi boshqa allergetski moddalardan kasalliklarni ham tanadan chiqarib tashlaydi. Shuning uchun asalarining zahri faqat allergetski allergiya kasalligi bo'yicha emas, boshqa kasalliklar bo'yicha ham shifobaxsh hisoblanadi. Buni keyin har bitta insonga foydasi ko'p, ziyoni kamroq. Masalan, bitta arini chaqtirib ko'rsanglar, darhol uni nafas qisib qolsa, aytaylik havo yetmay qolsa, nima qilasizlar? Bunga birinchi yordam sifatida har bitta biz bilan birga ishlaydigan, masalan, meni bolalarim shifokor. Shifokor birinchi yordamni beradi. Bu degani qon bosimini birinchi boshlanishda o'chkaganmiz, shunga qarab turib, qon bosim tushish kerak yoki nafasi qisganda enfilin yoki biror ukol doridan foydalaniladi. Sizga yordam ko'rsatiladi. Demak, sizning yoningizda albatta shifokor birga bo'ladi. Birga bo'ladi doimiy. Tushunarli. Endi asalari bilan davolashda asalarini chaqtirish orqali davolashni boshqa tibbiyot usullaridan qanday afzalliklari yoki kamchiliklari bor? Boshqa tibbiyotlardan afzalli taraflari bunda juda tez tuzaladi. Sababi mana birinchi kundan bir dona yoki ikki dona proba deymiz, tajriba uchun qo'yilgan o'zi asalarining zahrini ikki dona yoki bir dona qo'yishda bu melitin moddasi tanaga kirishi bilan uje odamda sog'ayish jarayoni kechadi. Va bu narsani uzoq vaqt emas, qisqa vaqt davomida foydali jihatlari o'ta sezilarli darajada bilinadi. Qanaqa kasallardagi ko'proq qo'llaysizlar asalar zahrini? Bu asalar zahrini ko'proq qo'llaydiganimiz oyoq og'rig'i, bel og'rig'i, bosh og'rig'i, ayollarda ko'krak saratoni, mioma kista, bundan tashqari kam uyqusizlik, quloqda shovqin bo'lishi, qon bosimi ko'tarilib yuradigan odamlarda, keyin yurakda yurak yetishmovchiligi, bu degani yurakda toliqishlar bo'lgan holatlar. Bu kasalliklarda samarali foyda beradi. Bundan tashqari yuz falajlari, bu degani shamollash natijasida yuzlarda tortishish paydo bo'ladi. Bu narsalarga ham o'ta samarali foyda beradi. Bundan tashqari ko'zlarda ko'rish qobiliyati pasayganlarda ham yaxshi foyda beradi. Sababi qon aylanishi yaxshilangandan keyin jamiki tanada qon aylanishi 2-3 barobar tezlashadi. Shuni hisobiga odamda quvvatga kirishlik aniq o'zida seziladi. Shu asalari bilan chaqtirish orqali bemorlarni davolashni kimdan o'rgangansiz va qachondan beri shug'ullanasiz bu? Bu soha bo'yicha boshlaganimizga 5-6 yil bo'ldi. 5-6 yil bo'ldi. Buni o'rganib, buni kirishimizdan sabab biz o'zimizni ham xonadonda ozroq asalarchilikka qiziqish bor edi va farzandimizda ham biroz og'riq kasallanish bo'lgan. Kasallanish bo'lgan qanday holatda? Ayolimda ham bo'lgan bel og'rig'i, oyoq og'rig'i bu narsalarda. Endi bu narsalarga shifo bo'lishini sezganimizni sababi ko'p kitoblarda o'qildi. O'qildida bu narsalarda asalarining zahri qanaqa foyda berishligini o'rganildi. Bundan tashqari tasodif men sayohat yuzasidan 3-4 ta shaharga boradigan bo'lib qoldim. 3-4 ta shaharga boradigan bo'lib qoldim. Shunda bunda Latviyaga, Litvaga, Polshaga va Germaniyaga, Fransiyaga, Shvetsiyaga. Shuni orasida har bitta shaharlarda to'xtaganimizda, boshqa qilganimizda u yerda madaniyati, boshqasi, u yerdagi ishlab chiqarishlar, boshqalarini o'rgangandan tashqari, u yerda mana tabobat, yo bo'lmasam meditsina sohalari bo'yicha ham bizga ular o'rtada tarjimonlar uqtirib ketdi. Shuni orasida Germaniyani Baden-Baden shahrida mana asalarchilik bilan shug'ullanadigan o'zlarini joyi bor ekan. Baden-Baden shahri, u kichikroq shahar ekan, lekin shaharda bir chekrog'ida shu yerda bu narsani ko'rdim men. Ko'rib turib, bu yerda qiziqish ortib bordi.
Orta bordi özümüzde yani şu payetlilerde özümüzü Anjon şehirde ya ki Toshkentda başka joyda ayrım ayrım joylarda asalarchilar çaktırıp bundan faydalanılıyorken eken. Lekin bunu Özbekistan'da o payetlilerde ruhsatı yok idi. Bana Allah'a şükür evvel Xudo bu tabobat akademiyamızga rahbar bo'lib mana kelganingizdan beri bo'lganingizdan beri mana bu narsaga ham o'zingiz boshchilik qilib turib mana bir 2 yil bo'ldi. Bu narsaga ruxsat bo'ldi. Unga qadar shunandaqa holatda chaqtirib ko'rilganda samarali foyda bo'ldi. Keyingi safar borib turib yerdan qo'llanmalarni olib keldim. Olib kelib turib hozirgi kunda bular tarjima qildik. Bizda qo'llanmalar bor. Qo'llanmalar bor. Shu asosida avvalo oilada sinab ko'rildi birinchi. Tushunarli. Mana asal turli regionlarda, turli mintaqalarda olingan asal bir-biridan farq qiladi. Albatta. Endi, demak, arlar ham farq qilish kerak. Masalan, bizdagi yashaydigan aytaylik, shaharda ko'paytirilgan arlar bilan tog'da ko'paytirilgan arlar yoki faslga qarab ularning zahrining tarkibi ham o'zgaradimi? Siz kuzatishingizcha. Kuzatishimcha o'zgaradi. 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 Bahorda aytaylik gullar ko'paygan paytda arlar kuch-quvvatga to'ladi. Ular ko'proq asal tashish bilan shug'ullanadi. Demak, shu davrda ularda chaqqan zahr ham kuchayishi kerak. Kuchayishi kerak. Asosiysi avgust bilan sentyabr oylari. Avgust sentyabr oylarida demak, arning zahri kuchayadi. Kuchayadi. O'ta kuchayadi. Endi shu faqat asal arilarni chaqishi foydalimi yoki boshqa arilar ham chaqsa foyda bo'ladimi? Yo'q. Masalan, qovoq ari yoki chigitak ari, turli arilar turlari ko'p. Ular chaqsa nima bo'ladi? Yo'q, bundan men aytmoqchimanki, faqat avvalo xudo asalarini zahrida shifo bo'ladi. Sababi olimlar mana hozirgacha juda ko'p asalarini zahridan foydalanib turib, kimyoviy dorilardan ko'ra asalarini zahridan foydalanayotgan kasalliklarda shifo bo'layotganlari juda o'ta ko'p. Endi bu narsani mana tabobat ilmimizi sultoni Ibn Sino bobomiz ham asalarini zahridan 500 xil 500 xil malham tayyorlagan. Endi Abu Rayhon Beruniy ham bu narsadan foydalangan. Bunda 300 xil foydalangan. Endi hozirgi kunga kelib turib dunyoda mamlakatimizda ham bu narsalarga ko'p nima deydi, yaxshi taraflama qarab turib keng yo'l ochildi. Lekin Yevropa davlatlarida mana masalan Amerikalarda buni tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Tadqiqot ishlari olinmoqdaki mana bitta holatni Amerikani o'zida buni yozib o'tilgan kitobda Amy degan bir ayol 12 yoshligida zararlik, zaharli kuchlik o'rgimchak chaqib oladida falajlikka duchor bo'lib qoladi. 15 yil shu holat bilan kasallanadida o'zi hayotdan to'ygan holatda asalari juda bir to'da yashaydigan joyga borib turib o'zini otadi u yerga. Sabab o'lish maqsadida. Lekin Allohning mo'jizasini qarangki, asalarini zahri chaqadi, asalar chaqadi. Asalarining zahri u ayolni tanasiga kirgandan keyin boshqa o'rgimchakni zahrini chiqarib tashlaydi. Bu bilan yana qaytadan hayotga tiklanadi. Endi bu narsalarda isbotiy dalili holatlari bilan keltirilgan holatki, endi bu o'zimizni ish jarayonimizda ham mana insult, infarkt bo'lgan. Bundan tashqari yuz falajlari bo'lgan odamlarda samarali foyda beryapti. Shuning uchun bemalol qisqa vaqt mobaynida ham arzon, ham ishiga ham ta'sir qilmaydi, samarali foyda beradigan holatlari asalari zahrida juda ko'p. Masalan, yuz falaji yoki aytaylik insultdan keyingi holatlarda necha kurs asalarini chaqtirish kerak? Necha kurs? Har kuni chaqtiriladimi yoki orada kun dam oladimi? Necha marta chaqtirish kerak? Asalari zahrida bu hozirga aytib o'tilgan kasalliklarda mana insult yo infarkt bo'lganlarda infarkt yo insultni o'tkizganiga 6 oydan keyin chaqtiriladi. Sababi unga qadar shifokorlarni muolajasiga muhtoj holatda bo'ladi. Qon qo'yilishi bo'ladi, miyalarda tromblar paydo bo'ladi. Bu narsalarda sekin-sekin 6 oy davomida 3 marta yo 5 marta shifokor muolajasini olgandan keyin qolgan holatida bizdan foydalanadi.
yüz falajları deyip, endi bizi özü tabobat mu işleyatken iş sohamız boyunca bizde insult, infarkt, birinci, ikinci, üçüncü grup nogironlarga, maktab o'quvchilariga bespulatni. Qolganlarga bir kursi necha pul turadi chaqtirishda? Bir kursi 200 ming yo 250 mingga to'xtaydi. Bir kursi. Bir kursi. Demak, nechta arzi chaqadi bunda? Bunda boringki 100 ta yo 150 ta. 100 ta. Demak, bir marta borganda nechta? Birinchi borganda, xo'p, bitta chaqdi. Bitta, ikkita chaqiladi. Bitta, ikkita. Keyin undan keyin 5 tadan 10 tagacha boradi. Qarab turiladi. Holatiga qarab, ko'tarishiga qarab. Endi buni har narsani asal ozi shirin deydi. Bu narsani ham kimlardir ko'p chaqtirishi mumkin, kimlardir oz. Faqat buni insonda 517 ta mayda qon tomirida nuqtalari bor. Bularga ozgina qo'ysa ham, lekin bitta nuqta 10 ta joyga boradigan holatlari bor. Shuning uchun oz miqdorda qo'yilgan bilan, lekin samarali natijalar berilmoqda, berilyapti. Yaxshi. Demak, asalari bilan chaqtirish orqali sintetik dorivor moddalar ichgandan ko'ra yaxshi samara olish mumkin degan xulosaga kelishimiz. Xudo xolasa shunday holatda. Demak, har qanday kasallikda ham avvalo shifoni Alloh tomonidan beriladi, lekin bunga ishonch bilan, harakat bilan borilsa bemalol aytaylik foydalanish mumkin. Demak, xalq tabobatini asalarichilik bilan yordamida davolash uslubi bilan siz shug'ullanasiz. Xudo xolasa shu bilan shug'ullanasiz. Mana ma'lumki O'zbekiston Respublikasida 2018 yil 12 oktyabrda inqilobiy qaror chiqdi xalq tabobati bo'yicha. Ya'ni O'zbekistonda xalq tabobatini yanada takomillashtirish to'g'risida prezident qarori qabul qilindi. Ana shu qaror qabul qilingandan buyon xalq tabobati usullari bilan bemorlarni turli xil kasalliklarni davolashda foydalanish o'zini samarali natijalarini bermoqda. Bugungi kunda barcha shifoxonalarda bitadan xalq tabobati vakillari faoliyat ko'rsata boshladi. Ana shu qarorga asosan. Bugungi kunda xalq tabobati bilan shug'ullanuvchilarga O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligida tashkil etilgan xalq tabobati markazi juda katta amaliy yordam beryapti. Tegishli maslahatlarni beryapti, tegishli o'quv qo'llanmalarini chiqaryapti va hokazo. Bu borada O'zbekiston tabobat akademiyasida ham alohida ishlar amalga oshirilyapti. Mana jurnal tashkil etilgan, Xalq tabobati plus jurnali. Bu jurnal bir chorakda bir marta chiqadi. O'sha jurnalda turli xil kasalliklarni xalq tabobati usullari bilan davolash bo'yicha materiallar berib borilyapti. Mana Xomjon, sizga taklif bo'ladi. O'sha o'zingiz o'qigan adabiyotlardagi bilimlar asosida, o'zingiz olib borayotgan tajribalaringiz asosida bir qisqa-qisqa maqolalar berib borsangiz. Mana masalan, insult kasalligini davolashda asalarini chaqtirishdan qanday foydalaniladi? Uni samarasi haqida yoki boshqa kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari yoki asab kasalliklari va boshqa-boshqa kasalliklar to'g'risida davolashda asalarini chaqtirish qanday amalga oshiriladi va u qanday samara beradi? Mana shu to'g'rida maqolalar bersangiz, Xalq tabobati plus jurnaliga. Maqolalarda o'qiganlar o'zlari foydalanishi mumkin, sizga kelishi mumkin. Qisqasi, o'zini salomatligini xalq tabobati uslubi bilan saqlashda samarali foydalanishlari mumkin. Agar mana bugungi mehmonimiz Ilhomjon Isaqov bo'ladilar, O'zbekiston tabobat akademiyasi rasmiy ro'yxatga olingan tabib. Bularga savollar, fikrlar bo'lsa 71 orqali 241 18 63 O'zbekiston tabobat akademiyasiga telefon qilsanglar, yakshanbadan tashqari har kuni ertalab 9 dan soat 5 gacha o'zingizlarni bergan qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Ilhomjon, ana shu savollarga, ana shu telefon orqali berilgan savollarga kelgusi ko'rsatuvlarimizda yana javob berishlari mumkin. Teletomoshabinlarga nima takliflaringiz, fikrlaringiz bor? Domla, avvalo rahmat. Bizni shunchalik qo'llab-quvvatlaganingiz uchun sizga rahmat. Buni sababi bitta odamni o'zini ishini ustida izlanishi uchun bir xalq o'ylab, bir harakat qilish uchun kimdir orqada suyanchiq bo'lib turgani juda katta narsa ekan. Buni ko'p sezdik, boshqa qildik-da, unga sharoitlar yaratgan maqsadda ko'p sharoitlar yaratildi. Endi yurtimizga, butun dunyo bizni ko'rib turgan insonlarga aytmoqchimizki, asosiy to'g'ri ovqatlaninglar. To'g'ri ovqatlaninglarda mana bu ovqatlanish tartibiga birinchi o'rinda asal ertalabda bir chini qaynagan suvga ilk holatda asal
bir qoshiq yoki yarim qoshiq osh qoshiqda asal solib aralashtirib, asal choy ichishdi. Doimiy har kuni o'zingizlarga doimiy. Har kuni ichilish kerak. Buni tartibga solinish kerak va kechki paytlarda yengilroq ovqatlanishda. Bundan tashqari asalaridan umuman bitta narsa borki, qo'rqish kerak emas. Juda ko'pchiliklar molaj olgani qo'rqadi. Qo'rqadida bu narsani qo'rqish kerak emaski, bir chaqada ozgina vaqt og'riq bo'ladi, lekin shifosi o'ta katta. Asosiysi qon tomirdagi tromblarni ochadi. Qonni suyultiradi, immunitetni kuchaytiradi. Shuning uchun sog'lom yurak desanglar, xo'p asalariga chaqtirmagan taqdirda ham asalaridan, mahsulotlardan asalni, asalari sutini, asalari mumini, gulchanglaridan foydalaninglar va bu narsani yoshlikdan farzandlarga berib boringlarki, imkon qadar kasallik bo'lmaydi. Shunaqa holatda tartibda ovqatlanib, ertalabda asal choy ichib yurgan odamda ichki, ichaklari, oshqozonlari toza yuradi. Toza yurishining sababi bu har kunlik tozalab turadi. Shuning uchun men sizlarga har doim sog'lik salomatlik tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hammamiz o'ylagan maqsadlarimizga yetaylik. Sog'lik salomatchilikda yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammalarda ishlaringizga omad, sog'lik salomatlik tilayman. Yaxshi kunlarda ko'rishib qolaylik va doim oilalarda sog'lom turmush tarzida yashash uchun ta'minlab boringlar. Rahmat. Mana bugungi kunda O'zbekistondagi barcha tibbiyot oliygohlarida xalq tabobati mutaxassislarini yetishtiruvchi alohida bo'limlar tashkil etildi. Birorta davlatda yo'q. Ayrim davlatlarda alohida xalq tabobati mutaxassislari yetishtiradigan universitetlar bor. Lekin barcha tibbiyot oliygohlarida xalq tabobati bo'yicha mutaxassislarni yetishtiradigan davlat faqat O'zbekiston hisoblanadi. O'zbekiston bu borada juda ilgarilab ketdi hozirgi kunda. Shuning uchun men o'ylaymanki, ana shu xalq tabobati mutaxassislarini tayyorlovchi oliygohlarda ham kelajakda shu asalari zahri bilan davolash albatta o'qitiladi. Buni dasturlarini yozamiz. Xalqqa buni albatta yordami tegadi deb o'ylayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barchaga sog'lik, omonlik tilaymiz.